Bugun sponsorlarim uchun alohida video chiqarishga qaror qildim. Katta rahmat kanalimga sponsor bo'lganingiz uchun va obuna bo'lganingiz uchun. Bu degani sizlar menga yanada yaqinroq bo'lasizlar. Hamma ommaviy videolarda chiqara olmayotgan videolarimni shu yerda chiqaraman va ishonamanki, sizlar menga yanada yaqinroq bo'lasizlar. Ya'ni meni doiramdagi odamlar va mening yaqinlarim hisoblanasizlar. Chunki bu yerda men sizlar bilan o'zimning sokrovenniy bilan, ya'ni o'zimning Robin bilan bo'lgan munosabatimiz oddiycha, boricha ko'rsataman. Ya'ni eksklyuziv videolar chiqadi. Sponsorство bo'lganingiz uchun rahmat. Videoni ko'ring va miriqib maza qilib dam oling. Katta rahmat yana bir marta. Qani ketdik. Unda yana shanba kuni ketamiz. Gulni ko'rsatayinde, ich will zeigen schön. Nimm besser nach vorne, sonst gibt es. Nimm besser drüber, Schatz. Ne, so. Oder so. Ja, dann fällt auch alles raus. Onalar kuni ekan, yana shanba kuni biz bo'lmaymiz, shunga onasini tabriklashga ketyapmiz Robin bilan. To'xtang, men qistirib olayin ana. Ремень. А теперь музыка. Belim og'riyapti. Kecha soat 1:30da bir voqea bo'ldi. U voqea ota-onasinikiga bordik. Soat kechasi 1:30da. Germaniyada bir bunday apparat bo'ladi. 4 burchak olib borsak ko'rsataman. Shu apparat signal keldi apparatdan, Robin telefoniga keladi birinchi signal. Bu pojarniy va skoriy signal beradi. Ya'ni ota-onangda uyda bir narsa bo'lgan deb, to есть signalizatsiya ishlaydi. Shu ishlab ketib Robin telefoniga keldi. Robin vahima soat 1:30da pojarniy bilan skoriyga telefon qildi. Hamsiyasi turk xotin Obskaga ketgan, faqat turk xotinda bor kalit. O'sha kalitni turk xotinda bo'lmaganini qarang-da shu kuni uyda. Shunaqa qilib, shunday vahimaga tushdik. Hozir borsak, keyin davomini aytib beraman istoriyani. Hozircha ketyapmiz, ovqat olamiz. Qaynonam ovqat tegizib kelibdi. Restoranmi, grecheskini bilmayman, короче. Olib ketamiz. Bugun quyosh emas, bulutli havo, lekin sovuq emas. Ketdik. Qaynotang ko'rsatmaysizlar deysizlar mana bugun. Qaynam yiqilgan aytmoqchi. Yiqilib beti ko'kargan, erim aytdi, iltimos videoga olmang enam betini dedi. Qop-qora bo'lib ikkita ko'zini tagi ko'karib ketgan. Mayli, olmayman dedim. Shunchaki ko'rsataman. Kecha pojarniy bilan skoriy kelib, eshigini buzib kirgan qaynotamdi. Shunaqa. Shunday vahima, короче. Charchagan Robin. Sochim nam hali qurigani yo'q. Zapravkaga keldik. Hozir sessizlikda kalplar yorulmaz. Benzin qimmatlagan bilasizlar, ha? 2,06 €. Ko'rsataylikchi. Wow. Tak, 2,06 €. İyi ulan. İyi ulan. Bunu bir ko'rinmayapti sizlarga. 2,06 €deyapti.
oyog'i sal tushibdi narxi. 2,5 yevro bo'lib ketgan edi benzinning narxi. 2 yevro 6 sent. Salgina tushibdi. Qimmat benzin. Voy. Das geht so schnell. 50 Euro satt. 50 yevro. 21, 22, 22 litr 50 yevro. Dahshat. Satt. 24 litri 100 gram 50 yevro. Otasi to'lab keng borib pulim. Qanchaga yetadi bilmayman. Bir oyga yetsa kerak Robinga 50 yevrolik zapravka. 800 mingmi bo'ladi biz pul bilan 700 ming O'zbekistonda puli bilan. Eshik yopildi. Robin borib to'lab kelguncha sizlar bilan ozgina gaplashaymi? Eshitilyaptimi ovozim? Xullas, gap ko'p gapirsa. Kecha shunaqa vahimim bo'ldi 1:30da. O'zi bugun borayotgan planimiz bor edi. Kecha gul oldik magazindan onalar kuni deb onasiga. Shunaqa 1:30 kechada Robin telefoniga signal keldi. U apparatni o'zi borib ko'rsataman, unaqa to'rtburchak narsa, uni bo'lsa qaynam to'satdan bosib o'rgan. Bosgan. Bossa shu vahima bo'lgan Germaniyada agar soxta chaqiruv bo'lsa, pojarniy, skoriy, bilasizlarmi qancha? Minimum 1000 yevro. 1000 yevro. Pojarniy bilan skoriy ikkalasi bir vaqtda keladi-da. 1000 yevro. Undan tashqari eshikni deb buzgan, zamogini buzib kirgan. U eshikni to'g'rilatish, zamok bilan masterni chaqirish 500 yevro. 1,5 yevro. Ha. 1,5 ming yevroga tushib o'tiribdi hali Robin. Tuba. Ota-onasi to'laydimi, buni to'laydimi bilmayman. Ich erzählt bisschen bla. Die Story von gestern, ne? Ja. Und wie viel kostet alles? Das ist auch ein interessantes Thema. Information. Wie viel kostet Sprit? Sprit, ja. Ja, natürlich. Gerade aktuelles Thema. Gutes Thema. Endi so'ramayapman, uni kim to'laydi deb. Robin to'lasa kerak-da. Dushanba kuni chaqiradi usta zamokni qo'yish uchun. Hali eshigi ochiq, qaynatamdi. Eshigi ochiq. Eshik ochiq degani quflanmaydi ham, ochilmaydi ham shunday. Xalas to'y. Ketdik. Tak, hozir zapravka qildik. Endi ovqat olamiz, keyin boramiz. Qaynamni betini ko'rsata olmayman, Robin iltimos qildi ko'rsatma deb. Koreanisch, Schatz. Korean? Koreyskiy stil. Kim nima haqida, qalqis er haqida deganda o'zini qo'shiqlarini o'ylaydi faqat. Ruslarda bir maqol bor, кто о чем, о вшивой о бане. Kim nima haqida, qalqis er haqida deganda bu faqat o'zini qo'shiqlarini o'ylaydi. Men hozir nimani gapiryapman, qo'shiqda gapiraman. Qo'shiq stilini aytyapti. Yomg'ir yog'yapti. Bilasizlarmi, Germaniyada juda ham chiroyli tabiat. Yashillik shunchalar ko'p. Chunki daraxt kesish mumkin emas bu yerda. Qarang qanday yashillik. Tabiati juda ham go'zal. Vorher war türkisch.
Hozir biz kafega keldik, ovqat zakaz qildik. Pommes, currywurst, yana bir narsalar. This is turklarning kafesi. Kutyapmiz, bizga tayyorlab beradi, hozir olib ketamiz. Ожиданиядamiz buni. O'zi shu qaynam yemaydi, o'zi yesa ozginagina yeydi. Shunday bo'lsa ham olib boryapmiz ko'ngli uchun, o'zi chuqurlaydi. Qarichilik. Chiroyli qilingan. Chiroyli. Besh sirdan qilingan. Rahmat. 35 euro bo'ldi. Mashinamiz qayerda edi otasi? Wie viel? 35. Mitgefahren. Und zweimal Ketchup. Ich wollte eigentlich. Das ist ein bisschen viel des Guten. Viel Soße. Warte, guck mal gerade. Ja, die hat groß. 2 Euro aber Ketchup. Wahnsinn. Tekshiryapti Robin. Ketdik endi, bora qo'yaylik. Iran, vielleicht. Ne, Iraner essen keine Mungobohnen, ne? Ich glaube, das ist nicht typisch. O'zi aslida bozor kun ko'p joylar ishlamaydi, ba'zi bir restoranlar ishlaydi. Bu yerda restoran ishlayapti, kafeshkalar. Turklar, Eronlar Da hätten wir bei Chinesen 3 Chinesen. Essen für gekriegt. Ya. Xitoy kafesida 3 porsiya olardik. 3 porsiyoni ya. Ja. Qimmat. To'ya. Ja, das Unverschämte war halt die Soßen. Du viele Soße bestellen. Ich habe nur gesagt, einmal Mayo, einmal Ketchup. Und Tzatziki ist sowieso dabei. Tzatziki ist dabei. Aber warum nicht checken und zurück? Ne? Ich wollte ja haben. Aber so ein kleines Ding hier. So klein ist das gar nicht. Viel. Okay, jetzt ist es viele Mayo. Können wir doch mitnehmen nächste Woche. Egal. Sousni ko'p beribdi-da, 6 nima o'zi sos yeb yaxshi bo'pti. Sos deb o'yladi. Mana sos yesin, sotib ol deydi. Immer Soße. 15 euroga sos, 15 euro nur sos. Nee. 5 12. 4,50 Euro. Keldik. Kecha pожарныйлар mana eshikni buzib kirgan. Qaynam yiqilib ko'zi beti ko'kargan, ko'rsatmayman qaynamning betini.
Xullas, keyin chiqaman aloqaga. Klappt. Onamiz bugun joylaridan o'tirib turibdi. Juda ham xursandman. Was ist Mana denn bunaqa ovqat. Ganz eigen. Papani ovqati. Willst du was Mayonnaise Oilaviy. dazu, Mama? Mayonnaise? Du, Papa? Yana joyidan turib stolni boshiga keldi. Juda ham xursandmiz chunki turmasdi kravatidan joyidan. Mana shu yerda yotar edi. Bugun biz bilan betini ko'rsatmayman, ko'karib ketgan. Ich kriege es nicht auf. Ich hast schon Tzatziki, Mama. Shunday qilib hozir biz ovqatlanamizda, keyin ketamiz. Bilmayman, videomni tugataman. Ko'rishguncha xayr. Ko'rsatmalar. Ja, mach ein Ota bola. bisschen. Ja. Gut. Xursandman juda ham qaynonamni stolni boshiga kelganiga juda ham xursandman. Du hast dir das Essen dann geholt, aber nicht. Hozir men sizlarga o'sha knopkani ko'rsataman. Apparatni. Apparat, mana bunaqa apparat, mana qarang. Die Bäume gewachsen sind, sind bald schon wieder saus. Kecha qaynonam mana shu knopkaga bosib yuborgan. Bu knopkani, bu apparatni yaqinda olib kelib qo'yishdi, chunki juda ham bular qari bo'lgani uchun pojar bo'lishi mumkin, mazasi qochishi mumkin, o'zlari yolg'iz qolganda shunga bosib, ahvoli juda yomon bo'lgan payti, mana shunga bosadi, skoriy pomosh bilan pojarni yetib keladi. Hält bei mir ewig. Shuni bilmayman, qaytib bosgan, kecha bosgan, sababsiz bosgan qaynam. Sababsiz bosgan. Keyin skoriy kelganda eshikni buzib, shunaqa qilib kirgan. Undan 2 kun oldin qaynam yiqilib, manglayi jorilib, ko'zlarini ko'karib, manglayiga kelayotgan medsestra bor, kiyimini almashtirib ketib beradi, pampersini almashtirib beradi, xullas, dorisini ichiradi. Shu peshonasi yorilmaganda qonagan. Shuni обработка qilib, peshonasiga leykoplastga yopishtirgan, lekin mana ikkita ko'zini tagi bilan beti shishib ketgan qaynamdi. Xullas shunaqa gurinlashyapti ona bolalar, ota bolalar. Qaynamni bo'lsa qulog'i eshitmaydi. Toshkar bo'lgan. Umuman eshitmaydi. Nima yana? Idishlarni yuvdim. Bular choy ichmaydi, kofe ichadi yoki kola ichadi, kola ichdik. Men hozir aytdim, bizda dedim, qariyalar choysiz bo'lmaydi dedim. Choy bo'lmasa katastrofa dedim. Ichmasa ham bular choy. Men qaynonam вообще ichmaydi. Shu bo'ldi. Videomni tugataman. Lekin qaynonam yaxshi, suya yengil, o'zini ancha yaxshi qilyapti. Xayrlashaman deganda davom etkazyapman videomni. Xullas bo'ldi, otasi xayr devoring. Otasi Zak bitta xayr. Oda ko'rsatayim. Ha, mana qulfni julib olgan. Ich auch muss kurze Video. Pass auf, lass Mama mal. Brauchst du Hilfe? Ja, ich muss so. Warte rein da, rasch, ich falle. Du fällst, ich hab dich drauf. Yiqilib ushla meni deyapti. Au. Turolmayapti joyidan qaynonam. Lass mal, ich mach das schon. Shutib o'yib talagan eshigini mana. So. Da geht's ab. Warte, geh mal weg. Oh. Mashinaga o'tirgandan keyin xayrlashmasam, mana endi aniq ketib boryapmiz uyga. Qaynam yaxshi, ahvoli zo'r, hammalaringizga salom aytdi. Qaynam jag'i umuman yopilgani yo'q. Ahvoli yaxshi, ishtahasi yaxshi. Qaynatam har doimgidek spokойный. Otasi xayr deng iltimos. Ich weiß, du busy, aber du musst sagen Hayr. Was? Schatz, ich guck Hayr. Hayr. Schatz, ich bin auf unsere Sicherheit bedacht. Ich weiß, aber ich auch arbeite. Schatz, Sicherheit. Sicherheit. Weißt du, was Sicherheit ist überhaupt? Ja. Was ist denn das? Ja, unser Leben. Ja. Nicht so wichtig, Hauptsache Freiheit.